Samarqand viloyatidan akamiz o'zimizni postoyanni mijozlarimizda oldimizga olib kelishgan propanda 4-chi pakanlikni gazi bor. Buni pritsinalarini qilib, hozir gazni o'ziga propan gaz o'rnatilgan 4-chi pakanlikni ko'rib turishlaring mumkin. 4-chi pakanlikni gaz propanga moslab, programmasini spesialni yasab, relaylargacha ustanovka qilganmiz. Moshin hozir idealni bo'ldi. SMS-larigacha to'g'irlab, gazni nastroykalarigacha tabloda cheklarigacha yonib qolgandi. Cheklarni o'chirib, oborotlarini idealni qilganmiz. SMS-larni ko'rib turishlaring mumkin. Gaz bilan benzinni rasxodlari ham idealni bo'ladi. Bosaman deyotgan bo'lsalaring 7,5-8 minggacha oborot qo'yib berganmiz. Salondan o'chib chiqqanlaringda ham 5,5 mingdan keyin skor so'rab qoladi. Agar buni haydayman desalaring 8 minggacha 7,5-8 minggacha oborot qo'yib berganmiz. Moshin любой payt aytganda qiladi. Timbolning Nexa 3lar mexanikasi yomon qattiq yurib qo'yadi-ku. Shu holatida trafanga moslab berdik. Inshaalloh natijasi chotki bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalaring, hammasini bitta joyda bitirib beramiz. Qanaqa kamchilik bo'lishidan qat'iy nazar. Elektrikli xizmati bormi? Gaz nastroykasi, programmasi qanaqa xizmatlar bo'lsa, barisini bitta joyda chiroyli narxlarda qilib beramiz. Hammasi idealni bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.